Adangga nima mashina olganingni aytmaysanmi dedilar. Keyin voy dedim, yetib qo'yibdilar dedimda, keyin adangga aytdim Tahoe olganingni dedilar. Keyin undoq turdim, keyin adam keldilar. Mashina oldingmi dedilar. Ha dedim. Nima mashina oldim? Aytdim, Tahoe oldim dedim. Siz bilan birga haydaymiz shuni dedimda, keyin bolam zo'r mashina, Tahoe ham zo'r, Gelandewagen ham bir kun olasan, ko'p o'ylama uni deb anaqa qilyapti. Keyin man aytdim, ada yuring dedim, man hali haydab ko'rmadim dedim, o'rtog'imni uyida turibdi dedimda. Keyin borganmiz, bitta videosi bor Instagramda, ko'rsangiz, adashmasam 10 million marta ko'rildi. Keyin kirayotganda adamga aytyapmanda, ada man shunday reaksiyangizni olaman, baribir yangi mashina dedim. Keyin xo'p dedilar. Shunday videoga olyapman, shuni darvozani ochib qarayaptilar, Gelandewagen turibdida, anaqa gapirolmayaptilar dadamda, yig'layaptilar. Keyin xursandchilik ko'z yoshi bo'ladi, unaqa dopamin, unaqa baxt gormonini siz his qilib ko'rishingiz kerakda, umuman boshqa narsada u narsada. Ko'pchilik nima, yoshligingizda travma bormi sizda, nima kimgadir nimanidir isbotlamoq, man hech kimga nimanidir isbotlamoqchi emasman. Mani oldimda maqsadlarim bor, bitta bo'lmas maqsadlarim, va maqsadlarim ichida bittasi shu, va shuni qilishim menga kerak edi deb ko'p joyda aytaman.